Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizni kanalga, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz yangiliklarni qo'yishni boshladik. Ramazon oyida скидка larni boshlayapmiz. Ramazon oyi yaqinlashyapti. Mana, xudo xohlasa, JMP firmamizdan, xudo xohlasa, rikshalarimizni ko'rishlaring mumkin. Juda ham arzon скидка narxida 1200 dollar, 1200 dollar qilib qo'ydik. 45 lik akkumulyatordan 5 ta akkumulyator to'liq to'liq zaryadda hozirgi paytda 90 kilometrdan oshiq yuradi. Juda ham arzon скидка larni qildik. Mana P12larimiz chiqqan, mana ko'rishlaring mumkin. Bular juda ham arzon скидка lar narxlarda Ramazon oyiga keladigan, Ramazon oyiga ota-onani xursand qilgani, aka-ukani xursand qilgani ehsonlarga. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Moshinachalarimiz ham juda ham скидка narxida 2200 dollar. Bunisi 1900 dollar. Ko'rishlaring mumkin. Bu гелевый akkumulyatorlik. Yangiliklarimiz yana keldi. Litiy akkumulyatorlar so'raganlarga litiy akkumulyatorlarni olib kelib qo'yganmiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Batareykasi bilan. Batareykasi bilan komplekt. Зарядник. Зарядник i, hamma yo'q komplekt, mana ko'rishlaring mumkin. Запчасть larimiz ham bor mana. Manzil Qo'qon shahar, Navoiy ko'chasi, Tavbat klinikani oldida. Motorollarga ham скидка narxida qilib yubordik. Telefonlarimiz ekranlarda bor. Bemalol telefon qiling. Bizni kanalga obuna bo'linglar, bizni kuzatib boringlar.